Xalqaro musulmon olimlari birdamlik jamiyati raisi o'rinbosari professor Umar Qo'rqmas bilan suhbat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Qadrli ustoz, avvalo qimmatli vaqtingizni ajratganingiz uchun tashakkur. Ma'lumki, Turkiya dunyoviy sekulyar davlat. Shu bilan birga bu o'lkada islom diniga yuqori darajada amal qilinishini bilgandik, eshitgandik. Mana o'lkangizga kelib, bunga o'zimiz ham guvoh bo'lmoqdamiz. Bu ikkisini birgalikda olib borishni qanday uddalayapsizlar? O'zi umuman dunyoviy davlatda dinning o'rni qanday bo'lishi kerak? Auzubillahi minashaytonirrajim. Bismillahirrohmanirrohim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve l'akibatu lilmuttaqin ve l'advane illa ala zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugun 2021-yilning 13-oktyabr kuni O'zbekistondan jon do'stlarimiz, qardoshlarimiz kelishdi. Ularga yana bir bor xush keldingiz deymiz. Mehmonlar bilan xalqaro musulmon olimlari birdamlik jamiyati bosh binosida uchrashib turibmiz. Bizlarni Turkiya olimlarini yaqindan tanishga, jamiyatimiz faoliyatini o'rganishga va biz bilan suhbatlashishga qiziqish bildirganlari uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz. Alloh ulardan rozi bo'lsin. Balki uzoq yillar o'zbek o'rta osiyolik qardoshlarimiz bilan ayro tushdik. Lekin oradan juda ham ko'p emas, 100 yildan sal ko'proq vaqt o'tib yana topishdik. Bizni qaytadan ko'rishtirgan, uchrashtirgan Robbimizga cheksiz hamd va sano bo'lsin. Endi bevosita savolga kelsak. Turkiya siyosiy boshqaruviga ko'ra dunyoviy demokratik respublika. Bu to'g'ri, lekin unutmaslik kerakki, bu yurtning xalqi musulmondir. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra 99% aholimiz musulmon hisoblanadi. Shuning uchun aholisining 99% musulmon bo'lgan demokratik bir o'lkada xalqning xohish istagi, uning milliy, ma'naviy, diniy, madaniy, tarixiy, siyosiy qadriyatlari boshqaruv, siyosat, iqtisodiyot va madaniyatga o'z ta'sirini o'tkazmasligi mumkin emas. Turkiyadagi holatning sababi shu, ammo yana bir narsani esga olishimiz kerak. U ham bo'lsa, bu yurt aholisining tarixiy ildizlari juda chuqur. Bilasizki, bu hududda musulmonlar ming yillardan beri yashab keladi. Shunday ekan, bu xalqning tarixini faqat Turkiya Respublikasi bilan chegaralab bo'lmaydi. 600 yillik Usmonli saltanatni undan avval Saljuqlar, undan ham avval Abbosiylar davridan musulmonlar yashab kelayotganini hammamiz bilamiz. Ana shunday tarixning chuqur o'zanidan yuzaga kelgan bir madaniyat bor bu yerlarda. Shuning uchun yurtimizdagi bu madaniyatning hali ham barhayot bo'lib, hanuzgacha yaxshi saqlanib kelishi tabiiy hol. Bugun biz yashayotgan dunyoviy demokratik davlatimizda islomni jonli yashayotgan bo'lsak, buning uchun tarixning pardalari ortidagi ulamolarimiz, ziyolilarimiz va xur fikrlilarimizdan qarzdorimiz. Bu o'lkadagi islomga xizmat qilgan, vataniga, millatiga xizmat qilgan har bir insondan Alloh rozi bo'lsin. Ularning o'tmishdagi sa'y harakati sabab biz bu kunlarga keldik. Biz ham bugungi xizmatlarimiz bilan ertangi kunga, kelajakka sarmoya tikyapmiz. Bizdan so'ng keladigan yosh avlod bundan ham yaxshiroq ishlar qiladilar. Chunki biz bu ishlarni 1980-1990 yillarda boshlaganmiz. U paytlarda O'rta Osiyolik birodarlarimiz o'zbek qardoshlarimiz bilan ko'risha olmasdik. Moskva bilan bordi keldimiz yo'q edi. Lekin biz hozir Moskvaga boramiz, Qozonga boramiz, Dog'istonga boramiz. O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, barcha Afrika mamlakatlariga, O'rta Sharqqa, hamma yoqqa boryapmiz. Dunyo bo'ylab sodir bo'layotgan bu rivojlanishning barchasi islom dinining foydasiga xizmat qiladi. Ya'ni Turkiyadagi bu bag'rikenglik birgina bizning davlatimiz emas, balki butun dunyoda bor. Ammo islom dinini yomonotlik qilishga urinadigan toifalar ham hech tinch turmayapti. Aslida islomga zarar berishni istaydigan kimsalar har doim bo'lgan va bo'ladi. Lekin biz ahli sunna va jamoat yo'lida bo'lgan insonlar sifatida doim islomning pok qiyofasini saqlab qolib, dinimizga va butun insoniyatga xizmat qilishda davom etamiz. Shu ma'noda Turkiyadagi demokratik tuzumning bu mamlakat musulmonlariga ko'p jihatdan foydasi tekkan. Ba'zilarga bunday demokratik tuzum yoqmasa ham, dunyo musulmonlarining aksar qismi Turkiyadagi bu erkinlikka havas bilan qaraydi. Biz ham diniy erkinlikdan juda mamnunmiz. Bir kuni sahoba ikromlar Oyisha radhiyallohu anhumodan savol so'ramoqchi bo'ldilar. Bu paytda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam vafot etgandilar. U zotning shaxsiy hayotlari bilan bog'liq fiqhiy bir masala bor. Yechimini topolmagach, payg'ambarimizning shaxsiy hayotlarini eng yaxshi biladigan inson Oyisha onamizdan so'rashga qaror qildilar, lekin so'rashga uyaldilar.
Ey onamız, sizden soraydigan savolimiz bor. Lekin uyalyapmiz dedilar. Men sizlarning onangiz emasmanmi? Onangizman. Shunday ekan, istalgan savolni so'rashingiz mumkin dedilar. Sahobalar savol aytdilar. Hazrat Oysha onamiz ayni mutaxassisidan, odamidan so'radingiz dedilar. Xuddi shunga o'xshab, hozir siz ham Imom Xatib litseylari haqida ayni odamidan so'radingiz. Chunki men ham Imom Xatib litseyini bitirganman. Hayotda hech bir mavzuda mutaassib emasman. Hech bir sohada ayirmachilik ham qilmayman. Kelib chiqishim turk. O'zim turkiyalik bo'lsam ham hech qachon millat ayirmaganman. Ammo Imom Xatib litseylari borasida biroz mutaassibman. Chunki men hamma narsani Imom Xatib litseyida o'rgandim. Agar bu litseylar bo'lmasa edi, biz balki hozir boshqa yerlarda yanglish ishlar bilan band bo'lardik. Imom Xatib litseylari ilk bora 1950-yillarda maktab sifatida tashkil etila boshlagan. Bu maktablar Turkiya Milliy ta'lim vazirligi tizimida tashkil etilgan. Turkiya Milliy ta'lim vazirligi tizimida diniy ta'lim va tarbiya berish maqsadida tuzilgan. Dastlab bu maktabda o'qiganlar masjidlarda imom bo'lishi, muazzin bo'lishi, janozalarni o'qish uchun yetishtirilgan. Nega bunday maktab ochishga ehtiyoj sezilgan? Chunki jumhuriyat tashkil etilganidan keyingi olib borilgan siyosat oqibatida bu davlatda imomlarga bo'lgan talab qondirila olmaydigan darajaga yetgan. Chunki masjidlarda, qishloqlarda imomlar qolmagan, diniy olimlar qolmagan. Shuning uchun 50-yillardan so'ng ko'p partiyali demokratik tizimga o'tilgach, Imom Xatib litseylari ochilgan. Buning juda og'riqli va ta'sirli, shu bilan birgalikda ahamiyatli tarixi bor. U paytda litsey emas, maktab sifatida ochilgan. 7 yil o'qib, maktabni bitirganlar o'rta ma'lumotli hisoblanmasdi. Shuning uchun xohlovchilar o'qishni universitetdan davom ettira olishmasdi. Sababi bitiruvchilari faqatgina imom bo'lishi uchun ochilgandi bu maktablar. Lekin bizning xalqimiz shu qadar aqlli, shunchalik matonatli, kuchli, irodaliki, farzandlari litsey bitiruvchisidek o'rta ma'lumot hujjatiga ega bo'lolmasa ham, hammalari bolasini shu maktabga yuborishardi. Alloh nasib qilib 1974-yilda Bulent Ejivit va Nejmiddin Erbakan hukumati koalitsiyasi davrida nizomga bundan so'ng 7 yil o'qiganlar maktab emas, litsey bitiruvchisi o'rta ma'lumotli deb hisoblansinlar va o'qishni universitetda davom ettirsinlar degan mazmunda bir modda kiritildi va ko'proq Imom Xatib litseylari ochishga qaror qilindi. Chunki bunga ehtiyoj bor edi. Xalq shuni istayotgan edi. Shundan keyin, ya'ni 1974-yildan keyin Milliy ta'lim vazirligiga qarashli bo'lgan bu litseylarning bitiruvchilarini endi istalgan universitetda o'qishni davom ettirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Hozir Turkiyada 1,5 million o'quvchisi bor. Ya'ni Imom Xatib litsey o'quvchilari 1,500,000 nafar va bu litseyni tugatganlarning juda oz qismigina o'qishni ilohiyot fakultetlarida davom ettiradilar. Qolgan hammasi ijtimoiy, tibbiyot, muhandislik, siyosat, huquq kabi turli yo'nalishlarni tanlaydilar. Universitetni bitirib, yurtimizning turli sohalarida, turli vazifalarda ishlaydilar. Rasmiy, xususiy ishlarda, boshqaruvchi, siyosat sohalarida faoliyat olib borishadi. Endi bir savol tug'iladi. O'z vaqtida bu ta'lim dargohlari faqatgina imom yetishtirish uchun ochilgan edi. Nega endi bitiruvchilar faqat imom bo'lmayaptilar u boshqa sohalarda ham o'qiyaptilar? Sababi bizning xalqimiz farzandlarini Imom Xatib litseylariga yuborayotganida ongida ushbu qutlug' maqsad bor edi. Imom arabcha amama so'zidan yasalgan bo'lib, oldinda turuvchi, peshqadam degan ma'noni bildiradi. Ya'ni imom yetakchi, peshvo, rahbar, boshqaruvchi degani. Shu ma'noda xalqimiz farzandlarini yaxshi odam, sifatli mutaxassis, mohir yetakchi bo'lsinlar, salohiyatli imom bo'lsinlar degan maqsad bilan Imom Xatib litseylariga beradilar. Yana bizning xatib qo'shimchamiz ham bor. Xatib chiroyli so'zlovchi degani. Faqat masjidda vaz qilganda emas, doim fikrni chiroyli ifodalash kerak. Xo'sh, Imom Xatib litsey o'quvchilarining hech biri ilohiyot fakultetlarda o'qimaydimi? Yo'q, diniy sohada o'qiydigan minglab bitiruvchilarimiz bor. Turkiyada ayni damda 105 ta ilohiyot fakulteti bor. U yerdagi talabalarning katta qismi shu litseylardan boradi. U yerda 4 yil bakalavrni o'qigach, keyin magistraturani o'qiydilar. Biror mavzuda chuqur ilmiy tadqiqot qilib doktorlik yoqlashadi. Puxta ilmiy tadqiqotlar qilishadi. Shulardan kelib chiqib aytish mumkinki, Imom Xatib litseylari Turkiya Jumhuriyatining eng muhim ijodlaridan, tajribalaridan biridir. Zero bugun dunyoning turli hududlarida, ayniqsa musulmon davlatlarida turli radikal unsurlar, terror harakatlari bor. Lekin shunga qaramay Turkiyadagi Imom Xatib bitiruvchilari diyonat ishlari
ishlari boshqarmasining sa'y harakatlari bilan yurtimizda dinni niqob qilib olgan biror terrorchilik harakati sodir bo'lmagan. Imom xatib bitiruvchilari bilan-ku aslo sodir bo'lmagan. Bugunga qadar bo'lmagan. Inshaalloh bundan keyin ham bo'lmaydi deb umid qilamiz. Tashakkur aytamiz. Gaplaringizdan ko'p savollarimizga javob topdik. Yana bir narsa. Bilishimizcha imom xatib litseylari bilan bir qatorda ko'pgina diniy maktablar ham mavjud ekan. Bizga bu maktablar qanday ishlashi va kimga qarashli ekanligini aytib o'tsangiz. Keling, Turkiyadagi diniy ta'limga kengroq to'xtalamiz. Ya'ni faqatgina imom xatib litseylari emas, kengroq yondashamiz. Turkiyani demokratik davlat dedik. Demokratiyaga tayanib, odamlar o'zlarining demokratik huquqlaridan foydalanib, Turkiyada turli jamiyatlar tuzadilar, uyushmalar ochadilar, fondlar tashkil qiladilar. Ana shu fondlar va jamiyatlar orasida davlatning rasmiy ta'lim ro'yxatidan o'tmasdan turib, ya'ni rasman ta'lim muassasasi sifatida ro'yxatdan o'tmasdan ham madrasa usulida diniy ta'limni yo'lga qo'yganlari bor. Ularning ishiga hech kim aralashmaydi, chunki ular nodavlat, notijorat jamiyat shaklida faoliyat yuritadilar hamda uyushma va jamiyatlar byurosi, derneklar masasiga vaqti-vaqti bilan faoliyatlari haqida ma'lumot berib turadilar. Bundan tashqari turli vaqflar bor, ya'ni universitet talabalari uchun yotoqxonalar bor. Bu yerlarda ham yoshlar qaysidir ma'noda madaniyat va dinlarni o'rganadilar. Bulardan tashqari Diniy ishlar vazirligiga qarashli Qur'on kurslari bor. Turkiyada 30 mingdan ortiq Qur'on kurslari mavjud. Bu kurslarda asosiy diniy masalalar o'rgatiladi. Shuningdek, Diniy ishlar vazirligiga qarashli, adashmayotgan bo'lsam, 13 ga yaqin maxsus ta'lim akademiyalari bor. Bu akademiyalarda ilohiyot fakultetini bitirgan talabalar o'qiy oladi. Ilohiyot fakulteti bitiruvchilari bu akademiyalarda 3 yil o'qib, voiz yoki muftiy bo'lib chiqadilar. Ya'ni mamlakatdagi hamma muftiylar universitetdan so'ng 3 yil maxsus ta'lim oladilar. Diyonat ishlari boshqarmasining 3 yillik akademiya ta'limini ustiga, ya'ni Dorul Hadis nomli hadis ilmi markazlari ham bor. U yerlarda talabalar Turkiyadagi hadis ilmi rivojiga ko'proq hissa qo'shish maqsadida ilmiy tadqiqotlar olib borishadi. E'tibor bergan bo'lsangiz, bizda diniy ta'limning har xil shakllari bor. Bulardan tashqari, Janubiy Sharqda Qora dengizda xususiy madrasalar bor. Ularga ham turli nodavlat tashkilot va vaqflar tomonidan asos solingan. Ularning aniq sonini doim ham bilmaymiz. Bunday madrasalarning ba'zan 10 ta, ba'zan 15 ta talabasi bo'ladi. Ularda darslar asosan yakka tarzda olib boriladi. Aynan shu o'rinda Turkiyadagi erkinlikning afzalliklari ko'zga tashlanadi. Men Turkiyani islomiy o'lkalar ichida eng erkin, eng demokratik davlat deb bilaman. Shuning uchun bu yerda har bir inson har bir qarash, har bir fikr o'z o'rnini topa oladi. Turkiyadagi kitob do'konlarida sotilayotgan manba va adabiyotlarning bunchalik rang-barang bo'lishiga sabab so'lchi ziyolilar, millatchi ziyolilar, islom tarafdorlari bo'lgan ziyolilar, islomga qarshilar, hamma-hammasi turk hovuziga o'z ijodidan nimadir tashlaydi va biz ham shu hovuzdan nimalarnidir olib foydalanamiz. Chunki ozodlik Allohning insonga bergan eng buyuk ne'matidir. Alloh hammaga nasib qilsin. Rahmat ustoz, sizning aytganingiz va biz ko'rganimizdek bu yerda Milliy ta'lim vazirligiga qarashli imom xatib litseylari keng tarqalgan ekan. Yana imom xatib qiz bolalar litseylari ham bor ekan. Lekin bunchalik ko'p bitiruvchilarga ish topish muammo bo'lmaydimi? Masalan, bizda Toshkentda bunday maskan bitiruvchilarini o'sha ta'lim maskani ish bilan ta'minlaydi. Diniy ta'lim olganlar diniy idora tomonidan ish bilan ta'minlanadi. Bu yerdachi, bitiruvchilar o'zlari ish topadilarmi? Bu masala qanday hal qilinadi? Imom xatib litseylari xoh yigitlarga bo'lsin, xoh qizlarga bo'lsin, ta'lim beradi. Umuman hamma turdagi maktab va litseylar ta'lim berishga mo'ljallangan. Insonlar bu yerlarga ish qidirib kelmaydilar. Bu yerlarga madaniyatlarini, tarixlarini, ota-bobolarining qadriyatlarini o'rganish uchun keladilar. Zotan biz ham ularga bu yerni bitirar-bitirmas ishli bo'lasiz demaymiz. Bu bir. Ikkinchidan, tabiiyki, Turkiyada masjidlarda ishlaydigan xodimlar soni cheklangan. Shu sababli o'quvchilarning 4 dan 3 qismidan ko'prog'i diniy emas, boshqa yo'nalishlarni tanlaydilar. Diniy yo'nalishni tanlaganlar esa
Milliy ta'lim xalq ta'limi yo'nalishida o'qituvchi bo'ladilar. Ba'zilari magistraturada o'qib, universitetda dars beradilar. Xullas, imom xatib litseylarida o'qishning afzalliklari ko'p. Lekin hech bir litsey bitiruvchisiga Turkiyada biror davlat tashkiloti senga ish beramiz deb ilm o'rgatmaydi. Jamiyat rivojiga hissa qo'shni o'rgatamiz deydi. So'ng u birodarimiz ta'lim olib, istasa oliy ta'limda, magistraturada o'qishni davom ettiradi. Istasa xususiy sohada o'ziga mos ish topadi. Yoki davlat belgilagan sinovlardan o'ta olsa, davlat tashkilotlariga ishga kiradi. Qisqasi, ta'lim tizimining maqsadi insonlarga ish berish emas, ishlashni o'rgatishdan iborat. Sanab o'tgan barcha ta'lim muassasalarida ma'lum bir aqidaviy yo'nalish va fiqhiy mazhab doirasida bilim beriladimi yoki barcha mazhab yo'nalishlar bo'yicha o'qitilaveradimi? Turkiya xalqining katta qismi ahli sunnat yo'nalishidagi musulmonlardir. Ularning ham aksari fiqhda Hanafilik mazhabi mansublari hisoblanadi. Turkiyaning janubiy va sharqiy qismida yashaydigan kurd qardoshlarimiz asosan Shofiylik mazhabiga ergashgan musulmonlardir. Respublikaning g'arbiy qismlarida esa ko'proq Hanafilik doirasida bilim beriladi. Ammo umuman olganda ahli sunnat yo'nalishi qamrovida qolgan 3 ta fiqhiy mazhab tarixi va ta'limotlari ham o'rgatiladi. Fiqh darslari shunday, hadis kitoblari shundoq ham hamma uchun umumiy. Bu bo'yicha masala yo'q. Adabiyotlarning esa Hanafi mazhabi ta'limotlariga muvofiqlari ko'proq tarqalgan. Aqoid kitoblarida bo'lsa, umumiy ma'noda ahli sunnat va jamoat yo'nalishi ta'limoti o'rgatiladi. Bularni yana ham xususiylashtiradigan bo'lsak, Maturidiylik, Ash'arilik va Salaf ulamolari ta'limotlari batafsil o'qitiladi. Zotan ahli sunnat deganda ushbu 3 ta sinf xayolga keladi. Yurtingizda tariqatchilik ancha keng tarqalgan ekan. Shu bilan birga soxta salafiylik tarafdorlari yoxud shunchaki tasavvufni xushlamaydiganlar hamda Hanafi mazhabi bilan birga Shofiiy mazhabidagilar ham talaygina. Ular aksar hollarda bitta masjidda ibodatlarini ado etishadi. Bugungi kundagi dunyo musulmonlaridan farqli ravishda oralarida hech qanday ixtilof chiqmaydi. Har holda biz hali bunga guvoh bo'lmadik. Musulmonlar o'rtasidagi bunday totuvlikka qanday erishsa bo'ladi? Demak, siyosiy ma'nodagi demokratiya ma'naviy demokratiyada ham o'z aksini topibdi. Bu ajoyib holat. Bu birinchidan, ikkinchidan Istanbul, umuman butun Turkiya ko'pgina mazhablar, yo'nalishlar va oqimlar makon tutgan hudud. Bugun Turkiyada faqatgina suriyali birodarlarimizning adadi 5 millionga yetadi. Ularning hammasi Hanafi emas. Shuning uchun masjidlarda Shofiy ham bor, Hanafilari ham, Hambali ham bor. Endilikda Afrika mamlakatlarida ayniqsa Liviyadan kelgan Malikiylar ham bor. Shuning uchun ham masjidlarda faqatgina Hanafilik mazhabiga ko'ra namoz o'qiladi degan standart yo'q. Unday majburiyat ham yo'q. To'g'ri, bundan 20-30 yillar oldin ayrim hududlardagi masjidlar qavmi bu turfalikdan bir oz hayron bo'lishardi. Ammo ular ham endilikda bunga ko'nik Shu ma'noda hozirda masjidlarimizdagi bu mazhabiy xilma-xillik hech kimni bezovta qilmayapti deb o'ylayman. Endi tasavvuf va salafiylik masalasiga kelsak, biz o'quv yurtlarida va masjidlarda ma'lum bir oqim yoki maktablarga qarshi bilim bermaymiz. Biz faqat nima va qaysi to'g'ri ekanini tushuntiramiz. Haqiqat deb bilganlarimizni o'rgatamiz. Bu bilimlarni egallagan talaba unga zid narsaga duch kelganida o'zi to'g'ridan noto'g'rini ajratib olaveradi. Ammo bu ixtilof va to'qnashuvlarga olib bormaydi. Biz eng avvalo ahamiyat beradigan narsa fikrlar emas. Biz ahamiyat qaratadigan narsa xavfsizlik darajasidir. Terrorga aloqador bo'lmagan hech qanday harakat biz uchun xatar tug'dirmaydi. Biz fikriy jihatdan shundoq ham kuchlimiz. Bu fikrlarimizni yaxshi singdirgan talabalar o'ngu so'lga og'maydilar. Biroq xavfsizligimizga biror bir tahdid yuzaga keladigan taqdirda ham u bilan shug'ullanish davlatning, xavfsizlik idoralarining vazifasi. Biz fikr dunyosining ilm bilan shug'ullanadigan odamlarimiz. Turkiyadagi olimlar ham, bizning ummat jamiyati olimlari ham shunday. Masalaning xavfsizlik jihatini har doim davlatga havola qilamiz. Ustoz, shu mavzuda yana bir savol. Turkiyada diniy mazmundagi darslik va adabiyotlar chop etilishidan oldin Diyonat ishlari boshqarmasi yoxud boshqa tegishli tashkilotlar tomonidan biror bir nazorat yoki cheklov, asar mazmuni shu mazhab yoki yo'nalish mafkura doirasidan chiqmasin kabi chegaralashdan o'tkaziladimi? Yo'q, qaytaraman. Turkiya birinchidan musulmon davlat, ikkinchidan demokratik respublika. Shunday ekan, musulmon va demokratik mamlakatda har qanday tushuncha va dunyo
dunyoqarash o'zini emin erkin namoyon eta oladi. Turkiyada zamonaviy dunyoning har turli fikr va qarashlariga doir kitoblar chop etilishi mumkin. Har qanday oqimlarning garchi ular bizga yoqmasa ham, kitoblari bemalol nashr etiladi. Hatto dinga qarshi kitoblar ham bosilishi mumkin. Dinning ichidagi turfa, mazhab va maktab kitoblari ham bosib chiqarilishi mumkin. Bizning yagona hassos nuqtamiz xavfsizlik. Bordiyu biror bir kitob yoxud fikr atrofida qandaydir qurolli guruh yoki tashkilot davlat xavfsizligiga tahdid soladigan darajada yetadigan tashkilot shakllana boshlasa, o'shanda ham o'sha fikr yoxud kitobning o'ziga emas, balki unga asosan tuzilgan qurolli guruhning o'ziga qarshi harakat boshlanadi. Ular nazorat ostiga olinadi. Hatto ba'zan ularga qarshi harakat ham qilinmaydigan darajada erkinlik bor Turkiyada. Ammo doimo nazoratda tutiladi. Eng kichik bir harakatga boshlashlari bilan hali rejalangan ishlarni amalga oshirishmasidan ular zararsizlantiriladi. Bu davlatning vazifasi, xavfsizlik idoralarining ishi. Bizning faoliyat maydonimiz ilm va fikr dunyosidir. Bu fikrlar dunyosida har xil fikrlar maydonga chiqadi. Biz ular bilan bahslashamiz, ular bizga yozishadi, biz ularga raddiya beramiz. Shu tariqa tortishuvlar davom etadi. Ammo bu hol aslo kuch ishlatish, zo'ravonlikka aylanib ketmaydi va aylanib ketmasligi lozim. Misol uchun ba'zilar tasavvufga qarshi bo'lishi mumkin. Ular ham o'z kitoblarini nashr qilishadi. O'z navbatida tasavvufni yaxshi ko'rgan odamlar ham kitoblarini nashr qiladilar. Ular ham o'z qarashlarini ifodalashadi. Misol uchun aytishadiki, siz o'ylagan tasavvuf bizning tasavvufimiz emas. Bizning tasavvufimiz Qur'on va sunnatga mahkam tayanadi. Ajoyib. Biz ba'zi kitob do'konlarida Hizbut Tahrirning kitoblari sotilayotganiga ham ko'zimiz tushdi. Sizning fikringizcha, xavfsizlik yuzasidan ana shunday kitoblar chop etilishini taqiqlash ham demokratiyaga zidmi? Albatta. Mana, qarangda. Masalan, aytaylik, Hizbut Tahrir kitoblarida nimalardir deyapti. Ular bir narsa desa, biz boshqa narsa deb javob beramiz. Ya'ni, fikrdan nega qo'rqish kerak odam? Biz fikrlardan qo'rqmaymiz. Turkiyada agar Marksning kitoblari sotilsa, Leninning kitoblari sotilsa, ya'ni g'arbu sharqdagi qandaydir almoyi, aljoyi guruhlarining kitoblari turkchaga o'girilib sotilayotgan bo'lsa, Hizbut Tahrirning kitoblari ham sotilishi mumkin. Ammo Hizbut Tahrir bir kun qurol ishlatishga o'tsa yoki xavfsizligimizga tahdid soladigan salgina bir harakat qiladigan bo'lsa, ana unda davlatning tegishli tashkilotlari ular bilan darhol shug'ullanadi. Ammo Hizbut Tahrir bilan oramizda aqida, fiqh va hadis kabi sohalarda ixtilof bo'lsa, ular bilan fikr dunyosiga mujodala qilamiz. Ular ham bizga javob berishadi. Ammo biz fikriy jihatdan kuchli bo'lgan maydonda tashqaridan kelgan bunga o'xshagan fikr va qarashlarning keng tarqalib ketishi imkonsiz. Biz kuchlimiz. Tashqaridan kelishi mumkin bo'lgan va tinchimizni buzadigan darajada tarqalib rivojlanadigan biror mafkuraning paydo bo'lishi juda qiyin. Ustoz, o'zingiz ham yaxshi bilasizki, butun dunyoda, ayniqsa g'arbda islamofobiya borgan sari keng tarqalmoqda. G'arbning bevosita qo'shnisi bo'lmish Turkiyada bu holat qanday? Xalq bu illatga qanday munosabatda? Bizda islamofobiya degan narsaning o'zi yo'q. Islamohobi bor. Bu o'lka xalqining deyarli barchasi, garchi dindorlik darajasi bir-biridan farq qilsa-da, o'zini musulmon deb biladi. Islomni yaxshi ko'radi. Ular islomdan biror zarar ko'rishmagan, aksincha, doimo islomdan istifoda etib kelishgan. Islom ularga faqat foydali bo'lgan. Har bir oila farzandini axloq-odobli, ota-onasini e'zozlaydigan bo'lib voyaga yetishini xohlaydi. Bu boradagi dastlabki harakat oilada, masjidlarda, Qur'on kurslarida boshlanadi. Shu ma'noda bizning islom bilan bog'liq muammoimiz yo'q. Xo'p, g'arbda islamofobiya degan illat bormi? Bor. Chunki g'arbda islom tez sur'atlarda tarqalmoqda. Bunga toqat qila olmagan ba'zi maxfiy xizmatlar, sionistik markazlar islomning tarqalishini to'xtatish uchun xuddi koronavirus kabi o'z laboratoriyalarida o'zlari maxsus ishlab chiqqan mikroblari bilan avvalo o'z davlatlaridagi odamlarni qo'rqitish, ularni islomdan uzoqlashtirish, hatto musulmonlarni ham islomdan ajratish uchun islamofobiya industriyasini dunyoga eksport qilmoqdalar. Ammo bizning mamlakatimizda unga xaridor yo'q. Aksincha,
biz islamofobiyani yuzaga keltirayotgan mikroblarga qarshi kurashyapmiz. Fikriy maydonda mujodala qilyapmiz. Siyosiy tomondan esa davlatimiz siyosatini tamsilchilari bo'lmish rahbarlarimiz xalqaro maydonda boshqa davlat rahbarlari bilan muloqot asnosida bu masalaga e'tibor qaratmoqdalar. Hatto Turkiya Yevropa ittifoqi miqyosida antisemitik mazmunda gapirish va targ'ibot qilish qanday taqiqlangan bo'lsa, islomga Hazrat payg'ambarimizga qarshi gapirish, targ'ibot qilish ham shunday taqiqlanishi kerakligi haqida taklif bilan chiqdi. Yevropa ittifoqi bu tashabbusni bir ovozdan ma'qulladi. Shunday qilib, ba'zi masalalarni davlat rahbarlari hal qiladi. Ba'zi masalalarni ulamolar hal qiladi. Ba'zi muammolarga esa ziyolilar yechim topishadi. Muhimi, har kim o'z vazifasini vaqtida va sifatli bajarishidir. Rahmat ustoz. Suhbatimiz yakunida Ummat xalqaro musulmon olimlari birdamlik jamiyati haqida gaplashsak. Zero bunday turdagi jamiyatlar bizning mamlakatimiz uchun hali yangilik hisoblanadi. Shu ma'noda bizni kuzatib turgan tomoshabinlarga bu haqda biroz tushuncha bersangiz. Bajonidil. Xalqaro musulmon olimlari birdamlik jamiyati uzoq tarixga ega emas. Tashkil topganiga atiga 6 yil bo'ldi. Inshaalloh shu yaqin kunlarda jamiyatni vaqfga aylantirmoqchimiz. Bu jamiyatning birlamchi maqsadi universitetlardagi ilohiyotchi, ilmiy akademik jamiyat bilan xususiy jabhada mustaqil tarzda ustozlardan ta'lim olgan, o'zini yaxshi yetishtirgan olimlarimiz, hazratlarimiz, domlalarimiz va mudarrislarimizni bir joyga yig'ish, o'zaro fikr, bilim va tajriba almashishlarini tashkil etishdan iboratdir. Bu borada ancha ishlar ham qilindi. Ummat jamiyati sifatida Turkiyada akademik doiralar bilan imom xatiblar, domlalarning hamjihatligini ta'minladik, turli dasturlarni amalga oshirdik. O'z navbatida bu xalqimiz tomonidan to'liq qo'llab-quvvatlanadi. Ilmiy jamoatchilik ham ahli ilm ulamolar ham ma'qullashdi. Jamiyatimizga tezda a'zo bo'lishdi. O'z navbatida davlat rahbariyati ham bu ishlardan albatta xabardor. Men yaqinda Anqaradan keldim. Davlatning yuqori maqomlaridagi rasmiy doiralarda qabulda bo'lib, Ummat jamiyati haqida ma'lumotlar berdim. Biz olib borayotgan ishlar naqadar ahamiyatli ekanini ular ham e'tirof etishdi. Demakki, bugun musulmon mamlakatlardan qay birida erkinlik ziyoda bo'lsa, davlat bilan fuqarolik jamiyati institutlari davlat bilan ilmiy jamiyatlar, nodavlat, notijorat tashkilotlar, davlat bilan diniy soha xodimlari, imom xatiblarining aloqalari qanchalik kuchli bo'lsa, bu davlatda xavfsizlik darajasi ham yuqori bo'ladi. Aksincha, erkinliklar cheklangan bo'lsa, olim ulamolar bilan davlatning hamjihatligi kamaysa, unda qandaydir noqonuniy maxfiy harakatlar, yashirin tashkilotlar qurish boshlanadi. Bu esa o'sha davlatning xavfsizligiga tahlika soladi. Buni o'z tajribamizdan o'tkazganmiz. Bir davlatning olim ulamosi bilan davlat rahbariyati, mansabdorlari, rasmiy doiralar bilan diniy doiralarning o'zaro hamkorligi, hamjihatligi qanchalik kuchli bo'lsa, erkinlik shuncha keng miqyosda bo'ladi. U yer erkinliklar jannatiga aylanadi. Biz shuning uchun ham o'lkamizni yaxshi ko'ramiz. Butun dunyo musulmonlarini, hatto yer yuzidagi 7 milliard insoniyatning hammasini yaxshi ko'ramiz. Ushbu 7 milliard inson bizning madaniyatimiz, tajribamizga muhtoj deb o'ylaymiz. Shu ma'noda sizlarning bu yerlarga kelib, biz bilan uchrashganingiz bizni o'ta xursand qildi. O'zbekistondagi barcha qardoshlarimizga bizning salomlarimizni yetkazib qo'ying. Qalbimiz doimo siz bilan. Ishonamanki, sizning qalbingiz ham biz bilandir. Albatta, xuddi shunday ustoz. Bizga vaqt ajratganingiz uchun yana bir bor minnatdorchilik bildiramiz. Umid qilamizki, bizning diyorlarda ham tez orada ko'plab shunday vaqflar, jamiyatlar tashkil etiladi va xalqimizga, musulmonlarga xizmat qiladi. Men ham tashakkur aytaman. Ruxsat bersangiz, so'nggi so'z aytmoqchi edim. Faxr bo'lmasin-ku, lekin bizning amalga oshirgan va oshirayotgan juda ajoyib ishlarimiz bor. Dunyo musulmonlari havas qiladigan ba'zi imkoniyatlarimiz bor. Ammo shuni unutmangki, O'zbekistonning ham Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufdek yetuk ustozi bor edi. Sizlar ham u zotning talabasi ekaningiz tufayli, u zotning yo'lidan yurayotganingiz tufayli juda ham baxtlisiz. Alloh ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq hazratlarini rahmatiga olgan bo'lsin.